Ma qulqingni ding tutib bag'la, ha? Yaza. Bir qo'shilgan 2 teng. 3. To'g'ri. 2 qo'shilgan 3 teng. 5. To'g'ri. Fi. Ma chopining, men boshlang'ich vaqtim yedigan bug'doy malachur purab ketibdi. Men chopining kunda yeyman emasniki. Aqara yozgan xatlaringni sarangdek taxi. Men jug'on sirtiq jig'ib ketib bordi bu xatlar azaymay. Kim qasam ichganting ma yuragimni sizib. Yaza. Ha. 3 qo'shilgan 2 teng. 5. Ha, to'g'ri. 2 qo'shilgan 3 teng. Voy 5. 5 bo'lgan yaza shu 5 deb. Apa menda sal qiyroq savol so'rg'ina. Hozir to'liqsiz chiqib qoldim. Mening aqlimda gumon ekan shundami? Voy sening aqling juda. Sen uchun qarash vitamin degan narsa kam. Tutama dilasiraniki yengdan chiqqan 20% limon qo'shilgan vitaminli ichimlik ekan. Birli vaqtda usuzlikni ham vitamin to'liqlaydi ekan, qo'rqoqni ham yondirdi ekan. Apa mendan chu qala. Ta ko'paytish, bo'lish deganda qiyroq savollarni so'rg'ina. Ha, ko'paytish bilamsan? Budutma? Ha, ma'qul, ma'qul, kelar. Endi quloqni ding tutib olinglar, ha? Ha. 1 ko'paytirilgan 9 teng. 9. To'g'ri. 2 ko'paytirilgan 9 teng. 18. Ha, to'g'ri. Hı. 3 ko'paytirilgan 9 teng. 32. To'g'rimi lan? A, to'g'rimi? O'zing 32 deding-ku. Ay men 32 sen 32 lam apa to'g'rimi shu? Voy shu o'zing 32 degan tursang. Bu savolni sen mendan so'rayapsan, men sendan so'rayapman. Sen mendan so'ragandan keyin cho'qim bu savoldan xato to'g'ri qilib uqib so'raysan. Men xato javob berib qolsam, men xato bo'ldi, men to'g'ri bo'ldi demay, men nima desam shu bilan. Buning asli javobi 27 apa. 27 32 emasmi? Voy, quloqni ko'paytirib hisoblab boqamiz şimdi seni. Ey, qo'shishni-ku qo'limiz hisoblaymiz. Bu ko'paytirishni qanday qo'lda ko'paytirib bo'ldi hamdi? Qala, ha? Ma bir hisob ba. 1 ko'paytirilgan 9. Ma 1 mi? Mana ma 5 4 9 mu? Tan 9. 2 ko'paytirilgan 9 tan 18. 10 ma bu. Mana ma 5 ma 3 18. 3 ko'paytirilgan 9 27. Albatta hisob shu 27 mana. 4 ko'paytirilgan 9 ma 30 hisob. Mana 5 6 1 6 36. 5 ko'paytirilgan 9 45. 6 ko'paytirilgan 9 54. Mana 7 ko'paytirilgan 9 63. Mana ma 5 1 6 60. Ma 3 63. 8 ko'paytirilgan 9 72. 9 ko'paytirilgan 9 81. Mana ma 85 3 81 81. Ana bulamkan. Ey, majab his qilmabdimi? Ey, to'xtag'ina, sen bu ko'paytirishni qo'lda hisoblashni nima deganding? Xatomikan? Yo'q, to'g'ri-kan. Ha, to'g'ri bo'lsa bo'ldi emasmi? Aslida sendimi vitamin kamchi apa? Alama dilasirani ichimdagi ayol kishisi chiroyini go'zallashtirgan. Ha. Ey, to'xtag'ina, ma savolda 5 ile 7 oraliq nim bor deb nim deb yozding? Ha, bu savolda shu 5 ile 7 ning oralig'ida nim bor debdiki. 5 bilan 7 ning oralig'ida bilan degan xat bor ekan, shuni bilan deb yozgan. Shu 5 6 7 ning oralig'ida nim bor demabdi, shu 5 bilan 7 ning oralig'ida nim bor debdi. Ey, qapaqvash, 5 ile 7 oralig'ida shu 6 mamdi. Lekin men bilan deb turmamdi.